mana qorbobodan baxt so'rayotibdiku ahmoq nima so'rardigiz desa baxt so'radim deydi u kim u qor bobo u baxt so'raydigan kim u qabrga borib so'rayotibdi qabrga borib so'rab yotibdi man o'zim ko'zim bilan ko'rganman qabrda aylanayotgan ona bilan kelindi qayna bilan kelindi nimaga o'zim so'radim shu nimaga aylanyapsan kelinim tug'mayapti dedi shu yerda aylansak tug'arekan deb tasavvur <laughs> qilyapsizmi qabrlar haqida jicha ehtiyot bo'lmaydigan bo'lsak sal qattiqroq gapirmaydigan bo'lsak xalqimizni juda ko'pi o'zi bilib yoki yani juda ko'pi bilmagan holatda shirkka qo'l urib qo'yyapti qabriston borib ovqat yeydigan joy emas u joy